Исраил Рафахке кірсі, Фаластин халқы оқ байроқны көтармайды, дей тәкитлейді Хамас етекшісі. Фаластинни Хамас харакаты сиёсий бюросы раиси Исмоил Хания Туркия президенти Раджаб Тойип Эрдоганга Фаластин халқыны қолдап-қуатлагани учун миннатдорчилик билдирди. Бу ҳақда у Анадолу агентлигига берган эксклюзив интервьюда маълум қилди. Президент Эрдоганнинг Адолат ва тараққиёт партияси парламент фракциясы йиғилишида Хамасни милли озодлик ҳаракати деб атаган ва уни милли кучлар билан қиёслаган баёноти шубхасиз биз ва Фаластин халқи учун ғурур туйдиради, деди Хания. Исмоил Ханияның сөзлеріге көрі, Түркия рахбарының қолдап қуатлашы Фаластин маммасыны өз маммасы деп білген ва зұлымге қаршы чыққан түрк халқының вүжданыны акс еттірады. Хания шуниндік президент Эрдоғанның Шимон Пересінің байонатларыге қандай мұнасабатты болгеніні, БМТ еғілішті Фаластин харитасыны көтергеніні ва Фаластин ерлеріні ішғал жарионыны халқаро хам жамият эътиборига ҳавола қилганини эслади. Туркияда президент Эрдоган ва ташқи ишлар вазири Хоқон Фидан иштирок этган йиғилишда Исроилнинг ғазо секторига 7 ойлик ҳужум оқибатлари муҳокама қилинди. Хания Фаластин томонидан доимий равишда ўт очишни тўхтатиш ва Исроил қўшинларини ғазо секторидан тўлиқ олиб чиқилишини талаб қилганини таъкидлади. Ҳамас етакчиси шунингдек халқаро ҳамжамиятни, жумладан Миср, Туркия, Қатар ва Европа давлатларини Исроил агрессиясининг олдини олиш ва Рафахда эҳтимолий қуруқликдаги операцияни олдини олиш чораларини кўришга ҳам чақирди. Агар сионист душман Рафахга кирса, Фаластин халқи оқ байроқни кўтармайди. Рафахда қаршилик жангчилари ўзларини ҳимоя қилишга ва ўз халқига қарши ҳужумларда қаршилик кўрсатишга тайёр, деди Хания. У шунингдек АQShнинг Фаластиннинг тўлиқонли аъзолик тўғрисидаги БМТ Хавфсизлик кенгаши резолюциясида вето қўйганидан ғазабини билдирган ва ғазо секторида кўплаб қурбонлар АQSh қуроллари билан ўлдирилаётганини таъкидлаган. Ғазо секторида ўлдирилган барча тинч аҳоли минглаб, 10 минглаб қурбонлар. Америка қуроллари, Америка ракеталари ва Қўшма Штатларнинг сиёсий ҳимояси остида ҳалок бўлди, деган Ҳамас етакчиси ўз интервьюсида. Исроил ҳарбий разведкаси раҳбари Ҳамас туфайли истеъфога чиқди. Генерал-майор Аурон Халива Исроил армиясининг ҳарбий разведка бошқармаси бошлиги лавозимидан истеъфога чиққанини эълон қилди. Унинг бошқармаси ўтган йилнинг 7-октябр куни Ҳамаснинг Исроилга ҳужумини бартараф эта олмаганди. Разведка бошқармаси бошлиги Аурон Халива бош штаб бошлиги билан маслаҳатлашган ҳолда 7-октябр воқеалари сабаб ўз ваколатларини тугатишни сўради, деилади хабарда. Халива Исроил мудофаа кучларида 38 йил хизмат қилган. General o'z vorisi tayinlanganidan keyin lavozimini tark etadi. Uning o'rnini kim egallashi hozircha noma'lum. The Times of Israelning qayd etishicha, Xaliva Hamasning Isroilga hujumi tufayli iste'foga chiqqan birinchi yuqori martabali Isroillik zobit bo'ladi. Aprel oyi boshida yana bir Isroillik razvedka zobiti, brigada generali va harbiy razvedka tadqiqotlari boshqarmasi boshlig'i Amit Sar o'z lavozimini tark etdi. Uning ketishiga saraton kasalligi sabab bo'lgan, garchi avvalroq u ham 7-oktyabr voqealari tufayli o'z lavozimini yo'qotishi kutilgan edi. Ukraina urushida Rossiya qancha askarini yo'qotgani aytildi. Ukraina qurolli kuchlari bosh shtabi 20-aprel kuni o'tgan 2 yildan beri Rossiya Ukrainada 458580 askarini yo'qotganini ma'lum qildi. Bu raqam birgina so'nggi 24 soat ichida rus qo'shinlarini ko'rgan 750 ta qurbonni o'z ichiga oladi, deyiladi bosh shtab ma'lumotida. Hisobotga ko'ra, Rossiya shuningdek 7213 ta tank, 13873 ta zirhli jangovar mashina, 15717 ta avtomobil va yonilg'i baklari, 11678 ta artilleriya tizimi, 1046 ta ko'p uchuvchi raketa tizimi, 763 ta havo mudofaa tizimi, 348 ta samolyot, 328 ta vertolyot va 33416 ta kema hamda bitta suv osti kemasidan ayrilgan. Yuqoridagi raqamlarni Rossiya tomonidan tasdiqlashning iloji yo'q. Urush harakatlari ketayotgan davrda esa har ikki tomon bir-biriga nisbatan axborot urushlarini ham olib borishi tabiiy. Shu ma'noda Ukraina tomonining keltirgan yuqoridagi raqamlarni to'la ma'noda ishonchli deb atash ham mushkul. Afg'onistonning Toshkentdagi elchixonasiga yangi rahbar tayinlandi. Taliban hukumati Afg'onistonning Toshkentdagi elchixonasiga yangi rahbar tayinladi. Jurnalist Sami Yusufzayning yozishicha, ushbu lavozimga tayinlanganiga 3 oy to'lmagan Maqfirulloh Shahob o'rnini Abdul G'affor Bahr egallagan. Kelib chiqishi Qandahorlik bo'lgan Abdul G'affor Bahr bungacha Oliy sudning taftish va tadqiqotlar departamentiga rahbarlik qilib kelgan.
Ma'lumot uchun Faxrulloh Shahobning O'zbekistondagi ishonchli vakil etib tayinlanishi uning Taliban kon va neft vaziri Shahobiddin Dilaverning o'g'li ekanligi vajidan ayrim rasmiylar tomonidan yaxshi qabul qilinmagan edi. Istanbuldagi bosh konsulxona o'zbekistonliklarni ogohlantirdi. O'zbekistonning Istanbul shahridagi bosh konsulxonasi o'zbekistonliklarni Turkiya hududida keng tarqalayotgan firibgarliklarning navbatdagi turlaridan ogohlantirdi. Jumladan, onlayn savdo orqali bergan buyurtmani bekor qilgandan keyin o'zini advokat deb sud, kargo xarajatlarini undirish. Telefon orqali o'zini politsiya yoki maxsus kuchlar xodimi sifatida tanishtirib, sizning hisobingizdan xorijdagi jinoiy yoki terrorchi guruhlarga to'lov amalga oshirilganligini aytib, asl jinoyatchini ushlash maqsadida yangi bir hisob raqamiga pul o'tkazish. Bunday firibgarlar o'zingizdan ma'lumotlarni olib o'zingizga qarshi ishlatishi, firibgarlik va ishontirishda psixologik vositalardan foydalanishi yuzasidan harakat qilayotgani ma'lum bo'lmoqda. Vatandoshlarimizdan onlayn ravishda berilgan buyurtmani bekor qilishda belgilangan tartibda qaytarish, telefon orqali o'zini politsiya, sud, maxsus kuch xodimi deb tanishtirgan shaxslarga ma'lumot bermaslik, o'rnatilgan tartibda chaqirishlarni talab etishlari tavsiya etilmoqda. Xitoy va AQSh yangi sovuq urushni boshlaydimi? Pekin sovuq urushga kirish niyatida emas, dedi Xitoy Xalq Respublikasi Markaziy harbiy kengashi raisi o'rinbosari Chan Yusa. Xitoy xalqi tinchlik tarafdori va hech qanday davlat bilan sovuq urush olib borish niyatida emas, lekin mamlakatning hududiy suvereniteti buzilishiga yo'l qo'yilmaydi, dedi u. Chan Yusa tomonlari o'rtasidagi qarama-qarshilik hali ham mavjudligini tan oladi va sovuq urush tafakkuridan voz kechishga chaqiradi. Xitoy Xalq Respublikasi Markaziy harbiy kengashi raisi o'rinbosari hozirda kuch ishlatish siyosati o'zini oqlamasligini aytadi. Avvalroq Xitoyning Vashingtondagi elchixonasi vakili Sin Suyan AQSh va Xitoy o'rtasidagi yangi sovuq urush boshlanishi ehtimollarini rad etgan edi. Turkiyada dovul tufayli minora qulab tushdi. Turkiyada kuchli to'fon tufayli Chankiri shahridagi Bademli masjidining 2 minorasidan biri qulab tushdi. Minora qulagan lahza videoda muhrlandi. Bir minora butunlay vayron bo'lgan, ikkinchisi o'rnida qolgan. Minora qulagan vaqtda ko'chada hech kim bo'lmagan, shuning uchun hodisa qurbonlarsiz bo'ldi. To'xtab turgan 2 mashina shikastlangan, hududda qutqaruvchilar va o't o'chirish brigadalari yuborilgan. Boshqa minorada ham muammolar bor, u chayqalib turibdi. Shuning uchun biz ehtiyot choralarini ko'rdik, dedi Chankiri hokimi. Bo'ron tufayli shahar markazida daraxtlar qulab tushdi. Ba'zi binolarning tomlari uchib ketdi, shuningdek joylarda kuchli yomg'ir yog'ib momaqaldiroq bo'lgan. Chankiri Anqaradan 140 km shimoli-sharqda joylashgan. Qadimda bu shahar Germanopolis nomi bilan mashhur bo'lgan. Shanba kuni Turkiyaning ko'plab hududlarida bo'ronlar kuzatilgan. Antaliyaning Kemer hududida shamol tezligi soatiga 118 km yetgan. Ma'lum qilinishicha, sohillarda ulkan to'lqinlar paydo bo'lib, daraxtlar qulab tushgan. Dovul tufayli Antaliyada ham minorali binolarda favqulodda holat yuz berdi. Chitliqli masjidi minorasining konusi uchib ketgan, u yaqin atrofdagi apelsin bog'iga borib tushdi, deya xabar beradi So'zgu nashri. Barbados hukumati Falastinni davlat sifatida tan olmoqchi. Barbados Isroil aloqalarini saqlab qolgan holda Falastinni mustaqil davlat sifatida tan olishga tayyor. Bu haqda mamlakat tashqi ishlar vaziri Keri Simmons ma'lum qildi. Barbados har doim BMTda Falastin-Isroil mojarosida yechim bo'lishi kerakligini ta'kidlab keladi. Baxtga qarshi davlatimiz ikki davlat kelishuvini istab kelishiga qaramay shu kungacha Falastin davlatini tan olmagan. Qanday qilib biz Falastinni davlat sifatida tan olmasdan ikki xalq uchun ikki davlat tushunchasi asosida kelishuvni xohlaymiz deb ayta olamiz, dedi Simmons. Uning ta'kidlashicha, Falastinni tan olish haqidagi ariza hozirda Vazirlar Mahkamasi tomonidan ko'p yillar davomida qilingan xatoni tuzatish uchun ko'rib chiqilmoqda. AQSh ilk bor Isroilga qarshi sanksiya kiritadi. Bir necha kun ichida AQSh davlat kotibi Antoni Blinken Isroil mudofaa kuchlari Netzach Yehuda batalyoniga qarshi g'arbiy sohilda inson huquqlarini buzgani uchun sanksiyalar e'lon qiladi, deb xabar beradi Axios nashri. Qo'shma Shtatlar birinchi marta Isroil bo'linmasiga qarshi sanksiyalar kiritadi. Batalyon Tsahalning ultra-radikal maxsus bo'linmasi sanaladi. Qaror Davlat departamentining g'arbiy sohildagi batalyon harakatlarini tekshirgan maxsus komissiyasi tavsiyasiga ko'ra qabul qilingan. Tekshiruv 2022 yil oxirida guruhning falastinlik tinch aholiga nisbatan zo'ravonlik holatlariga aloqadorligi haqidagi ma'lumotlar tufayli boshlangan. Sanksiyalar batalyon va uning xodimlarining AQSh harbiy yordamini olishga va amerikalik instruktorlardan ta'lim olishga to'sqinlik qiladi. Isroil bosh vaziri Benyamin Netanyahu X ijtimoiy tarmog'ida
Армия Хамаске қаршы күрешеткен бір пайтты армия бөлінмасынге қаршы санкциялар жоғар етіліші беймәнілік ва манави таназул чуқысы деп атады. Тергеу сабаплардан бірінің келіп чықшы фаластилік болген 78 яшли америкалік Умар Асадның 2022 ел январда вафат еткені болген. Нецах Егуда батальон аскерлары уны ғарби сахылы қышлағыда назарат өткізіш пункіда қолге алышты. Еркек текшіруден баш тартты, кейін қолге кішен салып, суықты қалдырышты. Умар Асадның жасады бір нече сауаттан кейін топылды. О, юрак хуруджу нәтижесті вафат етті. Оқыбатты 2 зобыт іштан бошатылды. Бірге танбих берілді. Оғыр вазиятті Лоланы қолап қуатлаймас, фақат. Шукулларды Нұхал мукафаты соврындары Лола Юлдашова сахнадегі кейініш маданияты білен бағылық видеолары іштимай тармақ пайдалан учылары томардан тұрури мухакемаларге сабаб болмақты. Xonandaning bu chiqishi shunchaki tasodifmi yoki odamlarning qitiqpatiga tegish uchun atay qilingan piarmi? Bizga qorong'u. Bu borada O'zbekkonsert davlat muassasasi ham munosabat bildirdi. Unda O'zbekiston Respublikasi madaniy faoliyat va madaniyat tashkilotlari to'g'risidagi qonunning 21-moddasi va Vazirlar Mahkamasining 2022 yil 21-fevraldagi 80-sonli qarori bilan tasdiqlangan maxsus elektron tizim orqali ayrim faoliyat turlarini litsenziyalash tartibi to'g'risidagi yagona nizom bilan tasdiqlangan. Yan pasportining litsenziya talab va shartlarida konsert tomosha tadbirlarida ijrochilarning odob-axloq qoidalariga, sahna madaniyati, tashqi ko'rinish madaniyatiga zid bo'lgan xatti-harakatlarni hamda tomoshabinlarning his-tuyg'ularini haqorat qilmaslik kabi vazifalar belgilanganini eslatadi. Ijtimoiy tarmoqlarda keng muhokamalarga sabab bo'layotgan holatga oydinlik kiritish maqsadida joriy yilning 18-aprel kuni xonanda O'zbekkonsert davlat muassasasiga taklif etilib, holat yuzasidan suhbat olib borilgani va unga yana bir marta litsenziya talablari eslatilganini ma'lum qiladi. Gap shundaki, keyingi paytlarda shou-biznes vakillari orasida o'z qo'shiqlarini muxlislarga shunaqa noodatiy usullarda tortiq qilish ommalashmoqda. Maqsad odatdagidek taqdim etilib, yemayotgan ijodni antiqa ochiq liboslar ohangjamosi orqali ko'rilishini oshirish. Ayniqsa bu usulni keng ommalashtirgan Jahongir Otajonov keyingi ijodlarida qo'shiq matni yoki musiqasidan ko'ra shunaqa noodatiy liboslarda ko'rinishga bor e'tiborni qaratgan. Uning shotlandcha yubkasi, keng shalvarlari yu tundraga xos postillari, eng asosiysi ularga hamohang qiliqlaridan ham maqsad shu. Lekin bu usulni xonanda Lola ham o'zlashtirib olgan bo'lsa Lolaning ilk bor sahnaga chiqishi hamon esimda. O'shanda ustoz Davron G'oyipov uni o'zi sahnaga yetaklab chiqib, o'zbek estradasining kelajagi deb atagan edi. Lolaning ilk qo'shig'i ham ismiga monand Bahor deb nomlangandi va o'sha qo'shiq uning chinakam bahoriga aylangan edi. Ayniqsa 2004-2006 yillar Ko'z yoshim, Ichim yonar, Toshkent, Samarqand, Muhabbatim kabi bir qancha hit taronalari bilan ko'pchilikning qalbiga kirib borgandi. O'sha paytlar qo'shiqchida qandaydir yaxshi ma'nodagi chegara bor edi. Bu qo'shiqlarida ham sezilar, kliplarida o'zgacha joziba kasb etardi. Oxirgi ko'rinishlar esa Lolaning o'sha oltin davri endi ortda qoldimi? Nahot endi u ham noodatiy ijodlar orqali reytingini oshirib tursa, mayli u qo'shiqlarini erkin ijod qilsin, lekin ommaga taqdim etayotgan kliplarida, sahnada chiqishlarida axloqiy mezonlarni hisobga olsin. Chunki ularni tomosha qiluvchi va ulardan andoza oluvchilar asosan bizning farzandlarimiz. Nima bo'lganda ham biz Lolaning eski qo'shiqlarini o'sha sirlilikka va iboga belangan jozibali ko'rinishlarini sog'inamiz. Undan xuddi shunday ijod namunalarini kutib qolamiz. Matn muallifi Shuhrat Normurodov. AQShda Ukraina va Isroilga katta pul ajratish bo'yicha qaror ma'qullandi. AQSh Kongressining quyi palatasi Ukrainaga yordam uchun 61 milliard dollar ajratishni ma'qulladi. Muzlatilgan Rossiya aktivlarining Ukrainaga o'tkazilishi, shuningdek, Ukraina, Isroil va Tayvanga harbiy yordam ko'rsatishni o'z ichiga olgan keng qamrovli qonun loyihasi respublikachilar nazorati ostidagi AQSh vakillar palatasi tomonidan qabul qilindi. Keyinchalik qonun loyihasi Senatga o'tkaziladi. Unda Ukrainaga yordam ko'pchilik qonunchilar tomonidan qo'llab-quvvatlanadi. Qonun loyihasiga ko'ra, AQSh Ukrainaga yordam berish uchun 61 milliard dollar ajratadi. Taxminan 23 milliard dollar Amerika qurol-yarog' zaxiralarini to'ldirishga, 11 milliard dollar AQShning mintaqadagi operatsiyalarini moliyalashtirishga va yana qariyb 14 milliard dollar zamonaviy qurol va mudofaa tizimlarini sotib olishga mo'ljallangan. 23,2 milliard dollar to'g'ridan-to'g'ri Ukrainani qurollantirishga sarflanadi. Shuningdek, qonun loyihasida Isroilga 26 milliard dollar, jumladan gumanitar ehtiyojlar uchun 9,1 milliard dollar ajratish ko'zda tutilgan va yana 8,12 milliard dollar Hind Tinch okeani mintaqasiga yo'naltiriladi.
Bundan tashqari qonun loyihasida Rossiya aktivlarini musodara qilish, jumladan suveren aktivlarini muzlatishni bekor qilishdan taqiqlash, muzlatilgan aktivlar yordamida Ukrainaga kompensatsiya berish vakolati va aktivlardan Ukrainani qayta tiklash uchun foydalanish qoidalari mavjud. Qonun loyihasi uchun 360 kongressmen ovoz berdi, 58 nafari qarshi chiqdi.